Men sizlarga serozli mashinani bitta abzorini ko'rsataman. Там где покров крутит каленый лед и бит underground rap там гудит и от колота водым стоит стоит град тайга. Avtitsin jamoasi bu mashinaga mehr bergan, polirovka bo'lgan, polni kuzov, brom plyonkasini qoplaganmiz, daje PPF keramikalargacha sur berganmiz. Ko'rib turganimizda diskani dumaloq bo'ladi akalar, 22 razmerda qora satin mat rangi, daje bor mana bu suportlargacha qora mat qilingan. Har bitta detalga alohida e'tibor berilgan, polni full variantda shu izolyatsiya bo'lgan. Bardovi chexol taqib berganmiz, o'rtalari perforatsiya, yaxshichalarigacha qilib berganmiz. Juda yumshoq, boshqa qo'ysangiz mazza qilib olasiz. Poliklari, to'rt tapishkalari, rullari qora bo'lgan, strochkalari qizil bo'lgan. Mashinaga bunday ahamiyat beradigan bo'lsangiz, Derski bo'lib qo'ying. Nimani hisobiga sizga hozir aytaman. Ablisovkalari, bakoylari, orqa bukvasi, yon paroklarigacha polni mashinamiz night paketda bo'lgan. Mash sumkaning narxi 300 dollar. Nimaga qimmat deysizmi? Chunki naturalni ko'chadan qoplab chiqilgan remeni, mashinaning remeni bo'ladi akalar. 3TP. 3TP ning ma'nosi nima? Biladiganlar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirasizlar. Joningizga sog' bo'lsin.